Siz ham yuzingizni shunaqa yaltirab, sog'lom bo'lib turishini xohlaysizmi? Lekin o'zimizdan qimmat kosmetika yuz уход lari olishga pulingiz yetmayaptimi? Ko'pchilik ayol va qizlar koreys qizlarining tiniq, chiroyli terisiga havas qiladi. Lekin bizda koreys kosmetikalar yuz уход lari juda ham qimmat. Aslida esa siz ularni to'g'ridan to'g'ri Koreyadan o'z narxida arzon va sifatli qilib заказ qilishingiz mumkin. Uyda o'tirgan holatda telefon orqali buyurtma berasiz va mahsulot uyingizgacha keladi. Natijada esa birinchi o'rinda pulingizni tejaysiz. Original mahsulot ishlatasiz. Yuzingizga to'g'ri parvarish qilasiz. Xohlasangiz esa shu narsalarni olib, keyin ustiga ozgina pul qo'yib, biznes qilsangiz ham bo'ladi. Uyda o'tirgan holatda. Agar siz ham shunaqa mahsulotlarni o'zingiz uchun arzon olishni yoki sotib biznes qilishni xohlasangiz, sizni Zakaz Pro kursimga taklif qilaman. Siz aynan Zakaz Pro kursimda bittagina Koreya emas, naq 7 ta davlatdan o'zini narxida birinchi qo'l bu arzon va sifatli tovarlar заказ qilishni o'rganasiz. Hozirgi vaqtda mana shu 7 ta davlatdan заказ qilishni o'rgatadigan kursim juda ham katta chegirmada 150 ming so'm. Siz ham shu kursga yozilishni xohlasangiz, Zakaz Pro so'zini личка ga yozing va men sizga to'liq ma'lumot beraman.